Hammaga salom do'stlar, mening ismim Grayson va yangi videoga xush kelibsizlar. Do'stlar, menda umuman pul yo'q va bu juda ham yomon. Hozirni o'zida kelinglar, огород imizni tezda tozalaymiz va merga olib borib berishimiz kerak, chunki bugun uyimni pulini to'lamasam, ha do'stlar, men ijarada turaman, meni haydab yuborishadi. Shuning uchun ham tezroq ish qilishimiz kerak. Bilmadim qanday bunday bo'ldi, lekin do'stlar, hayotda bo'lib turadigan vaziyat, pul yetmay qolishi mumkin va mana bugun pulim yetmay qolgani uchun endi meni uyimdan haydab yuborishlari mumkin. Ha, bu yerda deyarli 2 yildan beri yashab yuribman va birinchi marta bunday bo'lishi, deyarli 3 oydan beri pulni to'laganim yo'q. Ha do'stlar, mana shunaqangi darajada kambag'allashib ketdim, lekin hech qisi yo'q, hech qisi yo'q do'stlar, bugun oyligimiz kelishi kerak. Gap shundaki, mer anchadan beri pul bergani yo'q, shuning uchun ham hamma pulimni ovqatga sarflashimga to'g'ri kelyapti. Oyliksiz yashash juda ham qiyin. Shuning uchun ham hozir kartoshkalarni, sabzilarni ketma-ket ekib chiqamizda, birdaniga merga olib borib beramiz. Uh, ozgina yeb olsam hech narsa qilmasa kerak, chunki juda ham qornim ochib ketdi. Hattoki ovqatga ham pul yo'q. Huh, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Так. Merga borib beramiz, endi pulimni bersa bo'lgani, chunki bu juda ham yomon. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Xo'sh, pul bormi? Afsuski, pul yo'q. Jin ursin. Endi men nima qilaman? Ijara pulini berishim kerak. Eh, kechir, kechir. O'zimda ham pul yo'q, nima ham qilardim? Ha, mayli, janob mer. Umid qilamanki, pulimni berasiz. Albatta beraman. Aha, beraman deb yuribsiz 3 oydan beri. A, nima ham qilardim? Bo'pti. Bo'pti. Uyimdan haydab yuborishsa kerak bugun. Eh, mayli do'stlar, bu qishloqdan ketishimizga to'g'ri kelar ekan shekilli. Bilmadim endi nima qilamiz, chunki buni qaranglar. Boshqa fermalar ham hech kim, ah, chin ursin, axir fermerchilar boykot qilishmoqchi edi. Chin ursin. Hoy, hoy, житель fermer. Aha, Hali ham boykot qilyapsizlarmi? Ha, biz hech qanaqangi ekin tekinni olganimiz ham yo'q, senchi? Ah, men bugun topshirib qo'yibman. Bekor qilibsan, endi yana bir oy bermaydi pulimizni. Chin ursin, kechir, житель. Ah, do'stlar, xullas, fermerlar boykot qilishganda biz, ye, bu nima bo'ldi yana? Xullas, fermerlar boykot qilishganda bo'ldi. Mer pul bermaydimi, biz ham ekin tekinni yig'maymiz, qaytib ekmaymiz deb. Lekin men adashib esimdan chiqib bugun, uf, ishimni tugatib qo'yibman. Endi esa bo'ldi do'stlar, tamom, yana bir oy pulimiz bo'lmaydi degani, uh, o'z oyog'imga o'zim bolta urdim. Aks holda mer balki pulni bergan bo'lardi. Ha, menimcha endi qashshoqlikda o'lim topishga majbur bo'lamiz. Tomlar ustidan sakrab yuramiz. Ajoyib do'stlar, bomj hayoti faqatgina tomlar ustidan. Eh, chin ursin, nima qilishni ham bilmay qoldim. Rostini aytsam, merni bo'g'ib o'ldirgim kelyapti, lekin iloji yo'q-da. Chin ursin, ijarachi keldi. Assalomu alaykum, janob Stan. Va alaykum. Xo'sh, pul nima bo'ldi? Pulni bu hafta beraman. Bu hafta, bu hafta? Ha. Tushunarli, hammasi tushunarli. Nima qilyapsiz? Yo'q, Qoching, hoy, hoy. Yo'q, menga puling kerak emas. Shoshmang, nima? Bu uydan ket. Hamma narsangni esa qaytarib berishim mumkin. Faqatgina pulni bersang. Jin ursin, uydan haydayapsizmi? Narsalarimni ham bering-da. Meni 3 oylik pulim nima bo'ladi? Sizni qo'ymayman. Politsiya chaqiraman. Aha, mayli, chiqavering. Bo'pti, kutaman. Aha, Xo'sh, bu yerda hech narsa yo'q. Mayli, men ketdim. Ha, omad. Rahmat. Chin ursin do'stlar, lekin bilasizlarmi? Bo'ldi, orqamdan kelma. Ye, ahmoqmi bu? Yo, hozir qishloq yonib ketadi. Chin ursin, shunchaki ketib yubordi o'zini qishlog'iga. Eh, ha do'stlar, axir bizning kelishuvimiz shunday edi. Agarda pulni bermasam, narsalarimni olishingiz mumkin deb, balki mana bu odamni uyini yoqib yuborganim uchundir. Ha do'stlar, bu axir, eh, qaytar dunyo deyishadi. Mana endi men ham uysiz qoldim. Chin ursin, hech qachon yomonlik qilmaslik kerak. Mana yomonlikni oqibati nima bo'ladi? Endi men bomjga aylandim. Balki mana bu yerdan ozgina sabzi o'g'irlarman, chunki yeyishga hech narsa yo'q do'stlar. Так, oldik, bo'ldi, yaxshi. Uh, shunchasi yetib qolsa kerak, kamida yarim kunga. Bo'ldi, endi esa bilmadim. Kelinglar, rostdan ham bomjga aylanamiz do'stlar. Bomj hayot qiladigan bo'lsak, ozgina bo'lsa ham tirik qolishimiz mumkin bo'ladi yoki politsiyaga qo'ng'iroq qilsammikin? Yo'q, yo'q, qo'ng'iroq qila olmayman, chunki pullarni bermagani uchun olib qo'ydim narsalarni deydi. Chin ursin. Mayli do'stlar, iloji yo'q, endi bomj bo'lamiz shekilli. Qani, hozir tepaga otaman. Agarda to'g'ri tushadigan bo'lsa, bomj bo'lmaymiz. Agar to'g'ri tushmasa, bomj bo'lamiz. Qani, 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 давай, давай. Ah, o'xshamadi. Ikki. Chin ursin do'stlar, sizlar esa kommentariyada yozinglar, nima qilishim mumkin, qayerdan pul topsam ekan? Uh, do'stlar, hattoki ishonmayman, baribir ham to'g'ri tushmasa kerak. Chin ursin. Mayli, butilkalarni yig'aylik, qayerga topshirishni bilaman, lekin birinchi navbatda bizga hattoki uy ham kerak bo'ladi. Qani, qani. Hammasi teskari tushdi. Bo'ldi do'stlar, tushunarli. Endi bomj bo'lamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Nima ham qilardik? Bomj hayotini boshlay. Oh, bekor otib yubordim. Ha, mayli. Qani, derazani sindira olamanmi? Yo'q, derazani sindira olmadim. Lekin yaxshi bo'lardi. Chunki bilasizlarmi, menga bu житель borgan sari yoqmayapti. Pulim bo'lsa, endi yangi uy olaman. Ha, do'stlar, endi sotib olmayman, ijaraga olaman. Так, bo'ldi. Biram shirin tuyulyapti sabzi, lekin hozir yeyishni iloji yo'q. Chunki do'stlar, biz chidashimiz kerak. Eng eng och qolgan vaqtimda yeyishim mumkin. Shunchaki qornim ochganda yeya olmayman. Так, kelinglar, endi mana bu yerdan mebelni o'g'irlaymiz, chunki bu yerdagi mebel boshqa egasiga kerak bo'lmaydi. Bu yerdagi shaharlik odam ko'chib ketdi. Uyini yoqib borgandan so'ng bu qishloqlar faqatgina odamlarni Shaharlik odamlarni yomon ko'rishar ekan deb ketib qolishdi. Bu yaxshi bir tarafdan, chunki mana bizga shuncha mebel qoldi, ikkinchi tarafdan esa mana o'zimga ham qaytdi va uysiz qoldim. Shuning uchun ham, do'stlar, bu dunyoda hech qachon yomonlik qilmanglar, faqatgina Ender dunyoda mumkin. Men esa hozir mebellarni o'g'irlab бомж hayotini boshlayman, chunki biz tirik qolishimiz kerak. Так, eshikni ham bittasini olib ketib qolsak, hech narsa qilmasa kerak. Хотя bitta бомж ni yomon urishganda eshik o'g'irlagani uchun, umid qilamanki, meni urishmaydi. Urishsa ham boshqa ilojim yo'q, do'stlar, axir men katta blogerman. Tanish bilish qilib hal qilib yuboramiz. Так, mana bu yerlarni yopishimiz kerak. Bu yerni ham bo'ldi, do'stlar. Endi stullar bilan yopilgan bu devor juda ham shinam bo'ldi. Bu yerda esa верстак, kravatni mana shu yerga qo'ysam bo'larmikan yoki, так, стоп, o'rnini almashtirishimiz kerak. Bu yerda kravat bo'ladi, kravat yonida esa верстак. Так, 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 qani верстак? Xo'sh, bo'ldi, olamiz va joylashimiz kerak. Hammasi shinam bo'lishi kerak, do'stlar, chunki uyimiz xunuk bo'lsa ham, shinam bo'lsa, плюс минус yaxshi yashash mumkin. Okey, endi esa sandiqni tepasiga qo'yamiz. Bu yerni yopishimiz kerak. Yopishda esa bilmadim nimadan foydalan. A, do'stlar, kelinglar, korobkadan foydalanamiz. Albatta yer ishlatishimiz mumkin edi, lekin u haddan ortiq бомж bo'ladi. Shuning uchun ham kelinglar, shunchaki men hozir juda ham ko'p korobkalarni yig'ib kelaman qishloq bo'yicha. Qadrli obunachilar, mana korobkalarni yig'ib keldim, juda ham ko'p, lekin yetarmikan? Men shunga hayronman. Mayli, kelinglar, joylashtirishni boshlaymiz. Deraza, shisha, shunga o'xshash narsalar bizni uyimizda bo'lmaydi. Eco friendly uy bo'ladi bizda, hammasi Apple stilda. Так, mana bu yerni ham olib tashlashimiz kerak, chunki eshikni sindirish uzoq vaqt oladi. Tagidagi blokni sindirsak, tezroq yer bo'lgan. Nima bo'ldi? Bloki minus bo'lmadimi? Xo'sh, menimcha, minus bo'lmadi. Mayli, qurilishda davom etamiz. Undan tashqari bizga yanada ko'p bloklar kerak bo'ladi, ayniqsa mana shu kartondan, chunki biz uyimizni tagini ham qurishimiz kerak. Ha, do'stlar, bu yerda hattoki yer to'la bo'ladi, chunki yer to'lasiz bilmadim qanday yashashim. Qo'shnilarni albatta uyini ozgina yopib qo'ydik derazasini, lekin boya aytganimdek, yer to'la qilib olsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Birdaniga yer to'la qura olmayman, chunki, do'stlar, instrumentlarimni ham olib ketib qoldi. Hali yangidan выживание qilishimga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Bu yerda бомж ni qishloqdagi hayoti chiqadi. Ha, do'stlar, bizni sarguzashtlarga mana shunaqangi nom qo'ydim: бомж ning qishloqdagi sarguzashtlari. Agarda ideya zo'r bo'lsa, kanalga obuna bosib, videoga like bo'linglar. Так, bu yerdan ham ochib qo'yishimiz kerak derazani. Xo'sh, kravat yonidan bittasini ochamiz. Mana bu yerda shamol kelib turishi uchun. Yaxshi, bu yerda tosh va mana bu taraflarni ham yopishimiz kerak. Boshqa yana chiroyli bloklar qoldimi bizda? Mana bu yerdan pechkani olishimiz mumkin, doskalarni ham olamiz, kelinglar, ulardan ham o'zimizga biror bir foydali narsalarni yasab olamiz. Bulardan foydalanmasak bo'lmaydi, boshqalar olib ketib qolishadi. Mana shu ikkita pechkani ham olish kerak, lekin umid qilamanki, uyim yonib ketib qolmaydi. Xo'sh, endi daraxt chopamiz. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, бомж larning hayoti unchalik ham oson emas. Odamlar YouTube'da ko'rishadi, "Voy, mana бомж lar mazza qilib butilkalarni terib yashab yurishibdi" deyishadi. Yo'q, do'stlar, ko'rib turganingizdek, men mana haqqoniy бомж hayotini ko'rsatyapman. Kamiga, do'stlar, bu shahar emas, bu qishloq. Bu yerda yashash juda ham qiyin, ayniqsa odamlar gap so'z qilishadi. "Mana kecha yurgandi, bugun esa бомж bo'ldi" deb. Shuning uchun ham, do'stlar, bugun do'st, ertaga bilmadim, сегодня кент, завтра мент bo'ladi. Shuning uchun ham ehtiyot bo'linglar, do'stlar, hech qachon qizlar bilan gaplashmanglar. Ha, mana кирка ni ham olamiz va mana bizda endi bolta va лопатка ham bor. Ajoyib. Endi esa polni almashtirishimiz mumkin, chunki bizga chiroyli pol kerak. A, mana bunaqangi ahmoqona yer emas, ayniqsa yomg'ir yog'sa, bu yer suv loy bo'lib ketadi, kartonimiz ham erib ketadi, lekin kartonni ustidan blok qo'yish mumkin. Yer esa, yerni almashtirmasak bo'lmaydi. Bu yerga suv oqadi. Так, yaxshi, endi esa bu yerni asta sekinlik bilan korobkaga almashtirib chiqamiz. Yetsa bo'ldi. Menimcha, yetmay qolsa kerak, chunki ich-ichimdan sezyapman, бомж ga aylanganim uchun endi bloklarda hamma narsani hisoblay olaman, kartonlarda. Va mana, do'stlar, aytgandek, yetmay qoldi naqd 3 ta va uyimizni ozgina bo'lsa ham o'zgartirishimizga to'g'ri keladi, chunki mana bu yerga topishimiz kerak. Bu yerda, так, kelinglar, верстак tagidan olamiz, ortiqcha baribir ham ko'rinmaydi. Bu yerda yer va yoki shunchaki doska qo'ysak ham bo'lar edi, lekin keyinchalik o'ylab ko'raman. Mana bu yerni ham yopdik. Endi yana nima qo'yishimiz mumkin? Bilmadim, bilmadim. Так, tepadan olsammikin? Tepadan olsam, ko'rinib qoladi-da baribir. Mana bu yerdan olsamchi? Ha, deraza ochilib qoldi, lekin xunuk bo'ldi. Qani bu tarafda? Yo'q, bu tarafdan ham ola olmayman, chunki qaranglar, hammasi xunuk holga kelib qolar ekan. Bu yerdan olsamchi? Bu yerdan ham olib bo'lmaydi. Yomon, yomon, do'stlar, o'ylashimiz kerak. Qishloqda boshqa korobka qolmadi. Yana endi ancha kutishga to'g'ri keladi. Boshqa narsalarni ham, har xil posilkalar kelishi uchun shulardan korobka olsam bo'ladi, lekin mayli, iloji yo'q. Mana bu yerdan olamiz. Bu yerda endi katta panorama oynasi bo'ldi. Bu yerdan esa, ha, tomosha qilish mumkin. Mana buni olib tashlay. O, вообще zo'r bo'ldi, do'stlar. Million dollarlik uy bo'ldi, katta panorama. Yo'q, do'stlar, bu yerda yashashni xohlamayman. O'zimni uyimni qaytarib beringlar. Uf, ha mayli, boshqa iloji yo'q, o'zimizni qo'lga olishimiz kerak. Umid qilamanki, bu videoga like bosasizlar va kanalga kommentariy bo'lasizlar. Bo'ldi, do'stlar. Endi bu yerda mana o'tirib bemalol yashash mumkin. Nima kerak ijaraga uy olib, bilmay. Yo'q, do'stlar, qaytarib beringlar. Uf, uyimni qaytarmasanglar bo'lmaydi. Bu yerda yashashni istamayman. Chin ursin, kartonli uy. Axir men Greyson katta blogerman. Mayli, mayli. Bu kunlar hali o'tadi, ketadi. Men esa, do'stlar, ko'tarilib ketaman va qishloqdagi eng zo'r uy menda bo'ladi. Hozir bu yerdan yo'l ochib qo'yishimiz kerak. Mana, do'stlar, endi bomj Greysonni uyiga kelishga shunday kichkinagina yo'l bor. Bomjlarga mos mana bunaqangi тропинка dan kelish mumkin bo'ladi, yo'lakchadan. Xo'sh, yana nimalarni olishimiz mumkin? Bular bizga kerak emas. Мотыга ni ishlatmasam kerak. Endi, do'stlar, men fermer emasman. Shuni sotsak bo'ladi. Chunki мотыга hozir menda temirdan va qo'limda turgan eng qimmat narsa. Прятки по глобусу, подо мной осыпаются взлетные полосы. Ты